Buxoro xonligi Temuriylar saltanatining yemirilishidan keyin paydo bo'lgan O'rta Osiyodagi eng yirik davlatlardan biri sanaladi. Turfa olam bugungi videorolikida sizning e'tiboringizga Buxoro xonligini tarixda Buxoro amirligi deya atala boshlagan davrini yoritgan holda havola etishga harakat qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Muhammad Rahimbiy ismli sarkarda va zodagon 1747-yilda Eron shohi Nodir shohning Buxoroga qilgan zarbasini qaytaradi va u bilan sulh tuzib, asirlarni almashishga kelishadi. Shundan keyin Nodir shoh Buxoroni umuman tark etadi. Biroq Nodir shohning afg'on va turklardan tashkil topgan qo'shini Rahimbiyga xizmat qilish maqsadida Buxoroda qoladi. Aynan voqeadan 6 yil o'tib, ya'ni 1753-yildan boshlab Buxoro xonligi amirlik deya atala boshlanadi. Shunday tarixiy faktlar mavjud. 1758-yilda Muhammad Rahimbiyning amirligini rasman tan olib, Buxoroga Qo'qon, Toshkent, Marv, Balx va Qunduzdan elchilar sovg'a salom bilan tashrif buyurgan. O'z navbatida Muhammad Rahimbiy ham ularni quruq qo'l bilan qaytargan emas. Bu voqea Rahimbiyni Xorazmdagi ichki kelishmovchilikdan foydalanib Taxtda o'tirgan Bahodir sultonning o'g'li G'oyibxonni o'rniga o'z gumashtasini qo'ygandan keyin sodir bo'lgan. Bu degani bir oy bo'lsa-da Rahimbiy ma'lum darajada Xeva xonligini idora qilgan degan gapdir. 1758-yil 24-martda Rahimbiyning vafotidan keyin Buxoro taxtiga Rahimbiyning amakisi Doniyol bi o'tiradi. Bunda esa Mang'itlar unga yordam berishadi. Uning davrida Rahimbiy tuzishga harakat qilayotgan markazlashgan davlatdan asar ham qolmadi. Mana isbot. 1781-yilda Rossiya hukumatı unga elchi orqali maktub yo'llab, savdo shartnomasini tuzishni taklif etadi. U esa shunday javob yozgan: "Men taklifingiz haqida 92 ta o'zbek qabilasining boshliqlari bilan maslahatlashishim kerak. Ularning fikrisiz men bunday shartnoma imzolay olmayman." Bundan ko'rinib turibdiki, Doniyol B'ning o'zini shaxsiy kuchi va fikri bo'lgan emas. 1784-yilda Buxoroda xalq qo'zg'olon ko'taradi. Natijada Doniyol B o'z taxtini xalq orasida o'zidan obro'si baland bo'lgan o'g'li Shohmurodga bo'shatib beradi. Bu ish eng to'g'ri qaror edi. Sababi mazkur qo'zg'olonda 1000 ga yaqin kishi qurbon bo'ladi. Xalq esa battar g'azab otiga mingan edi. Ularni faqat Doniyol B'ning o'g'li Shohmurod bostira olardi va shunday bo'ldi ham. Shohmurod xalq orasida ma'sum, ya'ni begunoh amir nomini oldi. Negaki uning davrida Buxoro amirligi nisbatan mustahkamlandi. Qo'zg'olondan cho'chib qolgan katta yer egalari va boylar uni qo'llab-quvvatlashga majbur edilar va qo'llab-quvvatladilar ham. Undan keyin, ya'ni 1800-yilda Buxoro amirligida Amir Haydar hukmronlik qildi. U faqat amirlik hududini kengaytirish bilan shug'ullandi desak ham bo'ladi. Ahmad Donishning Risola asarida yozilishicha, Amir Haydarning hukmronlik yillarida har 3 va 6 oydan uzluksiz feodal urushlar bo'lib turgan. Bu esa katta yer egalarining undan hamisha noroziligidan dalolat beradi. Amir Haydarning vafotidan keyin, aniqrog'i 1826-yilda Buxoroga uning 3-chi o'g'li Amir Nasrullo egalik qiladi. U oldiga to'siq bo'lmasin uchun o'z akalari Husaynni zaharlaydi. Umarni esa qatl etadi. Nasrullo beshafqatlik bobida hamma amirdan o'tib ketganligi bois, unga xalq Qassob Amir nomini beradi. Amir Nasrullo nomiga, ya'ni qassobligiga mos ravishda har kuni 50 tadan 100 tagacha odamni qatl qildirgan. Uning davrida Buxoro amirligining qo'shin soni 40 ming kishiga yetgan edi. 1840-yildan boshlab Amir Nasrullo amirlik hududini kengaytirishga to'xtamay harakat qiladi. Birgina shahri sabizni bo'ysundirish uchun Qassob Amir 32 marta unga hujum qiladi. Faqat umrining oxiridagina uni egallashga muvaffaq bo'ladi. 1856-yilda esa u kitobni qo'lga kiritadi. Amir Nasrullo davrida uchala xonlik o'rtasida chegara hududlar, xususan Marv, Chorjoy, Uratepa va Xo'jand uchun jang umuman to'xtagan emas. Like bosishni unutmang, turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz so'ragan ma'lumotlar oldinda.